Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah Teala Kur'an'da etti ki اِنَّ اللّٰهَ لَا يُغَيِّرُ مَا بِقَوْمٍ حَتَّى يُغَيِّرُوا مَا بِاَنْفُسِهِمْ. İnsanlar özleridegi narsani o'zgartirmagunlaricha Alloh qom degan narsani o'zgartirmaydi. Mana shu oyat to'g'risida o'tgan darsda biroz bahs bo'lgan edi. Alloh taolo bu oyatda bir qoidani aytyaptiki, xalq o'zgarishi uchun, millat qom o'zgarishi uchun o'sha qomligi, millatligi har bir shaxsni o'zgarishi lozim bo'ladi. Ya'ni ijtimoiy inqilob uchun avvalo infirodiy inqilob lozim bo'ladi. Ya'ni har bir shaxsni o'zi o'zgarishi kerak. Har bir shaxsni ichida inqilob bo'lishi kerak. Undan keyin xalqda inqilob bo'ladi. Undan keyin jamiyatda inqilob bo'ladi, o'zgarishlar bo'ladi. Hozirgi kunda mana shu ummatda, ya'ni biz musulmonlarda ko'rilayotgan katta xatolardan biri, qachon mana shu ummatni masallaridan muammolaridan gapirganda doimo birovlar haqida gapiramiz. O'zimiz haqimizda nihoyatda kam gap bo'ladi. Ya'ni doim isloh qilganda yoki bir xatolar gapirganda birovni xatosini gapiramiz va birovni isloh qilishi, birovlarni tuzatish haqida gapiramiz. Lekin o'tirib o'zimizni nafsimiz haqimizda bu juda ham kam bo'ladi bu vaqt. Ahamiyat beradigan bo'lsak o'zimiz, ya'ni kundalik birodarlar bilan to'planganda, iymonlashganda asosan birovlar to'g'risida bo'ladi. Vaholanki biz o'zimiz mana shu ummatni bir parchasimiz. Mana shu ummatni juzimiz, ummat o'nglanishi uchun o'zimiz ham o'nglanishimiz kerak. Chunki ummat mana shu shaxslardan iborat. Qachon shaxslar isloh bo'lsa, ummat isloh bo'ladi. Va biz o'zimizni qo'yib boshqa insonlarga gapirishimiz aslida bu islomni manhajiga xilof narsa. Islomni tarbiya usuliga, isloh usuliga xilof bo'lgan narsa. Chunki Alloh taolo Qur'onda aytadiki, "Qu anfusakum va ahlikum nar." Alloh taolo mana shu yerda aytayaptiki, "Qu anfusakum o'zlaringizni saqlanglar va ahlikum va ahli ayollaringizni, oilalaringizni nar" do'zaxda. Demak, mana bu yerda Alloh taoloning islohdagi, da'vatdagi, o'nglashdagi tartibiga ahamiyat beradigan bo'lsak, avvalo anfusakum o'zlaringizni isloh qilinglar, ya'ni saqlanglar do'zaxdan va oilalaringizni. Demak, avvalo birinchi isloh nafs kerak. Birinchi inson o'zini isloh qiladi. Undan keyin ahli oilasini, uydagilarini isloh qiladi. Demak, mana bu tartib bor. Bu tartibda shuna qoida chiqib keladiki, eng yaqindan uzoqqa qarab boradi. Isloh qilish tartibi mana shunaqa. Eng yaqin insonni o'zi. O'zini birinchi isloh qiladi. Undan keyin biroz uzoqroq bo'lganini, ya'ni ahlini, oilasini, bola-chaqasi. Undan keyin undan uzoqroq bo'lganini, qo'shnilarini. Undan keyin uzoqrog'ini boshqa musulmonlari, birodarlari va boshqa musulmonlar mana shunday uzoqlashib ketadi. Va yaxshilik qilish islomda ham aynan mana shunaqa. Yaxshilik qilishda Alloh taolo tartibni zikr qilgan. Hadislarda bu tartiblarga ishoralar bor. Ya'ni yaxshilik qilish birinchi inson o'zini uyidan boshlanadi. Undan keyin qo'shniga, undan keyin qarindoshga va hokazo mana shu tartibdan ketiladi. Shuning uchun mana shu biz avvalo shu tushunchani o'zgartirishimiz kerak. Ya'ni bizni suhbatlarimizda, iymonlashishlarimizda ko'proq bahsimiz o'zimiz to'g'risida bo'lsin. Ya'ni xatolar gapirganda, muammolari gapirganda boshqalarning xatolarini, boshqalarning muammosini emas, o'zimiznikini birinchi gaplashimiz kerak. Chunki o'zimizning muammolarimizni hali hal qilganimiz yo'q. Qachon agar hal qilib bo'lgan bo'lsak, o'zimizni bir komil musulmon qilib bo'lgan bo'lsak, undan keyin boshqalarga o'tsak bo'ladi. Lekin biz mukammal xuddi o'zimizni masalamizni hal qilib bo'lganimizdek faqat boshqalar haqida gapiramiz. Mana bu xato usul. Bu yerdan ba'zilar tushunishi mumkinki,
Birinchi inson o'zini isloq qilib, keyin boshqalarga da'vat qilish kerak. Ungacha birovga da'vat qilish kerak emas deb ham tushunib olish mumkin. Bu ham to'g'ri emas. Ikkalasini birga olib ketish kerak. Va muhimrog'i o'zi bilan shug'ullanish mumkin. Masalan, birovni da'vat qilishga vaqtini 20%ini masalan sarflasa, 80%ini o'ziga sarflash kerak. Va fikrlashda ham 80% vaqtini o'zi haqida fikrlasa, ya'ni isloq qilish, qanday isloq qilsam ekan, boshqalar isloq qilishga 20% vaqtini sarflash kerak. Bizda aynan shuni teskarisi. Demak, mana shu narsani to'g'ri tushunish kerak. Isloq bir vaqtda o'zida ham inson o'zini isloq qilish kerak, ham atrofidagilarni isloq qilish kerak. Qur'onda ba'zi oyatlar bor, ya'ni shu munosabat bilan aytib o'tish kerakki, shu oyatlarni tushunishda ko'p xatolik ro'y beradi. Alloh taolo aytadiki, amal qilmayotgan narsalarni nimaga gapirasizlar degan ma'noda oyatlar bor. Lima taquluna ma la taf'al. Mana shu oyatlarni odamlar shunaqa tushunadiki, inson amal qilmayaptimi, demak da'vat ham qilish kerak emas. Amal qilmayotgan narsani nimaga gapiryapsan? Mana bu ham o'sha oyatda tushunishdagi xato. Biz shunaqa tushunishimiz kerakki, ikkita vojib bor zimmamizda. Bittasi amal qilish, ikkinchisi yetkizish boshqalarga da'vat qilish. Agar shuni ikkalasini bajarsa, inson ikkalasiga amal qilgan bo'ladi. Allohning ikkita hukmiga. Ikkita vojibni bajargan bo'ladi. Ikkalasini ham qilmasa, ikkita vojibni ham tark qilgan bo'ladi, ikkita gunoh qiladi. Agar bittasini qilib, bittasini qilmasa, bitta gunoh kamroq qilgan bo'ladi. Shuning uchun bir inson amal qilmasdan da'vat qilayotgan bo'lsa, unga aytilmaydiki, sen amal qilmayapsanmi, demak da'vat ham qilmagan, haqqing yo'q deb aytilmaydi. Balki aytiladiki, mashallah da'vat qilyapsan, tamam, bitta farzni bajarayapsan, lekin endi shunga amal ham qilgan, ikkinchi farzni ham bajaring degan. Demak, mana shu birinchi masala bo'ldiki, biz o'zimizni ustimizda ishlashimiz kerak. O'zimizni o'sha islomiy iymoniy sifatlarimizni ko'tarishga harakat qilishimiz kerak. Va ikkinchisi birodarlarimizni ustida ishlashimiz kerak. Ishxonada bo'lsin, oilada bo'lsin, qarindoshlar bo'lsin, hamisha birodarlari sifatini ham ko'tarishga harakat qilish. Iymoniy, ilmiy, aqliy butun mana shu sifatlarni ko'tarishga harakat qilish. Va yana bir nozik narsa borki, o'zini isloq qilishning eng yaxshi yo'llaridan bittasi birovni islohi bilan shug'ullanish. Ya'ni o'zi bilan ham shug'ullanish kerak, birov bilan ham shug'ullanayotganda birovga aytayotgan gapingiz o'zingizga ham ta'sir qiladi. Mana shu foydasi ham bor. Shuning uchun da'vatdan to'xtamaslik kerak. Da'vatda albatta o'ziga ham ta'siri bo'ladi inson. Da'vatdan to'xtamaslik kerak. Amal qilsa, qilmasa inson da'vat qilaverish kerak. Mana shunda biz bu ummatni bo'laklarini isloq qilishga hissamizni qo'shamiz. Har bir inson, har bir musulmon kishi o'zini mana shu ummatni bir parchasiligini unutmasligi, o'zini ahamiyatsiz ko'rmasligi. Ba'zilar o'ylaydiki, agar men amal qilmasam yoki men masalan komil musulmon bo'lmasam bu ummatga nima zarar? Islom olamiga hech qanaqa zarari yo'q, bitta odami masalan hech qanaqa ta'siri yo'q deb o'ylashi mumkin. Lekin vaholanki bu ummatni juzi mana shu bitta odam. Va har bir odam shunaqa o'ylasa nima bo'ladi? Butun ummat isloq bo'lmaydi. Mashhur zarbul masalda keladiki, o'sha bir podshoh o'zini xalqiga buyuradiki, kechasi mana shu hovuzni sutga to'ldirib qo'yinglar. Har kishi bir chelakda sut olib chiqib hovuzga to'ksin, to'ldiringlar ertalabgacha. Shunda bir odam o'ylaydiki, ya'ni bitta men suv olib chiqib to'ksam kim bilib o'tiribdi? Nima zarari bor? Ko'p sutni ichida bilinmay ketadi. Olib chiqib, suvni olib chiqib to'kdim. Ertalab tursa, mukammal suv bilan hovuz to'lgan bo'ladi. Ya'ni hech kim sut olib chiqmagan bo'ladi. Har kishi o'ylaydiki, bitta meni suv olib chiqishim nima zarari? Aynan mana shunaqa musulmonlar o'ylasaki, ya'ni bitta meni amal qilmasligim yoki bitta meni mana shu komil musulmon bo'lmasligimni ummatga zarari yo'q desa, noto'g'ri o'ylagan bo'ladi. Ummatga zarari bo'ladi. Chunki ummatni bir parchasi yo'q. Inson nimaga ko'pincha o'zi bilan emas, birovlar bilan shug'ullanishga keladi? Buni sababi birov bilan shug'ullanish osonroq. Chunki o'zi bilan shug'ullanish muayyan ishlarni taqozo qiladi. Ya'ni quruq gap emas,
muayyen amelleri kılış gerek olalı ve muayyen günahları terk kılış gerek olalı. Gıybetten özünü tiyiş gerek olalı, bu nefske ağır, urganıp bakın. Belki haramge karıştığında özünü tiyiş gerek olalı ve başka yalan yaparış buluşu mümkün, başka günahlardan özünü tiyiş gerek. Demek muayyen nefsi urganıp bakın işler terk kılış gerek ve bazı nefsige yapmayacağın ağır kelerin ibadetleri, amelleri kılış gerek olalı. Bu nefsge ağır kelerin. Lekin birovni islohchi yoki birovlarning xatosini aytish bu oson. Chunki bunga gapirish o'zi kifoya qiladi. Ya'ni o'tirib birovlarning aybini gapirib o'tirish kerak. Bu osonroq. Shuning uchun musulmonlar biz ko'proq birovlar bilan shug'ullanamiz, o'zimizni qo'y. Osonroq bo'lgani uchun. Mana shu fikrlash tarzini biz to'g'rilashimiz kerak. Demak, o'tgan darsda aytildiki, asl hozirgi kundagi bo'hron ya'ni krizis bu iqtisodiy yoki siyosiy yoki ijtimoiy bir krizislar emas. Ya'ni butun muammolarni kelib chiqadigan manbai bu iymon va axloq krizisidir. Ya'ni mana shu bo'hrondan kelib chiqyapti butun muammo. Chunki insonlarda iymon krizisi bor, axloq krizisi bor. Mana shu narsada noqislik bor. Mana shuni muolaja qilish kerak, shuni davolash kerak. Asıl muamma demek iman ve ahlak muamması yani insan muamması bu. Şahslar muamması. Yani örnek bola oladigan musulman kim? Başkalarga örnek bola digan. Adamlar onu görüp İslam'a kiradigan musulmanları kemirip ketganligi muamma. Bazı İslami hareketler mesela hükümette alışkı hareket kılıyor. Ve bütün yeçin mana şu hükümette de böyle. Ma'lum ma'noda bunda ham yechim bor bu narsa. Bu ba'zi darslarda aytildi. Lekin masalani boshqa tarafiga qaraydigan bo'lsak, o'sha hukumatni kimlar boshqaradi? O'sha hukumatni kim boshqaradi? Mana shu odamlarmi? Ya'ni noqis odam boshqargandan keyin yana o'sha narsa bo'ladi. Noqis odamlardan komil ish kutish kerak emas. Shuning uchun asl masala muammo bu inson muammosi. Ya'ni islomiy shaxslar yetishmaydi. Haqiqiy ma'noda islomiy shaxslar yo'q. Noqis shaxs bo'lgandan keyin u hukumatga qo'ysangiz ham, uni har qanaqa mansabga qo'ymang, farqi yo'q. O'sha yerda ishini noqis qiladi. Uni kamchiligi ishida ham ko'rinadi, amalida ham ko'rinadi, axloqida ham ko'rinadi. Shuning uchun u masala muayyan bir narsani qo'lga kiritish, hukumatni qo'lga kiritish emas. Masala rijollar masalasi, ya'ni inson masalasi, musulmon masalasi. Komil musulmon yetishtirish kerak. Mana shu asosimiz. Buning yechimi qanaqa? Buning yechimi har inson o'zini shu narsaga tayyorlashi kerak. Ya'ni kelajakda bo'ladigan va hozir kunda bo'layotgan kurashga o'zini tayyorlashi kerak. Haq bilan botilni orasida bo'layotgan kurash. O'zidagi iymonni kuchaytirish kerak. Axloqini yaxshilash kerak. Har bitta odamni bu masalada qiymati bo'ladi. Ya'ni ba'zan shunaqa bo'ladiki, bitta o'zini isloq qilgan odam butun ummatni islohiga sabab bo'ladi. Lekin bitta buzilgan odam, aqidasi, manhaji xato bo'lgan odam millionlab insonlar aqidasini, manhajini buzib yuborishi mumkin. Shuning uchun har bitta odamning o'zini ahamiyati bor. Masalan, Umar ibn Abdulaziz xalifa bo'lishidan oldin ancha shu vaqt buzilish vaqtiga to'g'ri keladi. Ya'ni valiylar, hokimlar poraxo'r bo'lib ketgan, gunohlarga berilib ketgan bir payt. Va xalq ham dunyoparast bo'lib, dunyoga berilib ketgan bir payt. Lekin Umar ibn Abdulaziz xalifa bo'lganidan keyin u o'zi solih odam edi va butun xalqni o'zgarishiga sabab bo'ldi. Butun valiylari, hokimlari, mansabdorlari ham o'zgarishiga sabab bo'ldi. Hamma o'zgardi, xalq ham o'zgardi. Shuning uchun har bitta odamning qiymati bo'ladi. Shuning uchun xususan yoshlar mana shu narsaga o'zimizni tayyorlashimiz kerak. Ya'ni islomni da'vatiga va botilga qarshi kurashga o'zimizni hozirdan tayyorlab borishimiz kerak. Ya'ni iymonni kuchaytirib, aqidani kuchaytirib, tavhidni o'rganib, axloqiy jihatlarni, hamma jihatlarni, ruhiy, ma'naviy, axloqiy, ilmiy, fikriy, madaniy hamma sohada o'zimizni tayyor qilib olishimiz kerak. Musulmon kishi mutaassir emas, muassir bo'lish kerak.
Ya'ni ta'sirlanuvchi emas, ta'sir qiluvchi bo'lishi. Hozirgi kunda masalan ko'ramizki, muhit insonlarga ta'sir qiladi. Muhit hamisha ta'sir qilib kelgan. Lekin musulmon kishi masalan hozirgi kunimizda o'sha zaif bo'lgani uchun qayerga bormasin, o'sha yerning muhitidan tez ta'sirlanadi. Har sohada masalan fikri ham ta'sirlanadi, fikri o'zgarishni boshlaydi. Fikrlash tarzi o'zgaradi. Aqidasi ham o'zgaradi, amali ham o'zgaradi, axloqi ham o'zgaradi. Yurish-turishi ham o'zgaradi, madaniyati. O'sha borgan joyining muhitiga moslashishni boshlaydi. Ya'ni ta'sirlanadi. Musulmon kishi aslida ta'sir oluvchi emas, ta'sir beruvchi bo'lish kerak. Ya'ni boshqalarni o'zgartiruvchi bo'lish kerak. Sahobalar shunaqa. Siyratda keladiki, bir sahoba o'zini qavmidan kelib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldiga iymon keltirib ketadi. Keyingi yilgacha butun qavmini islom qabul qiladi. Ya'ni borib butun qavmini o'zgartiradi. Sahobalar borgan joyiga borib o'sha yer muhitiga o'rganib o'zgarib ketishmagan. Balki o'zgartirgan, butun xalqlarni o'zgartirib yuborgan. U degan ular iymoni, axloqi nihoyatda mustahkam bo'lgan. Ya'ni birov o'zgartiradigan darajada bo'lmagan. Balki boshqa odamlar ularni ko'rib o'zgarishgan. Mana shu holatga biz kelishimiz kerak. Buning uchun o'sha narsaga biz tayyorgarlik ko'rishimiz kerak. Hozirdan mustahkam qilib. Hamma holatga biz tayyor bo'lishimiz kerak. Va da'vatga ahamiyat berish kerak. Hozir aytilganidek, da'vat inson da'vat qilmasa, harakat qilmasa, bir joyda tursa, inson o'zgarishi boshlaydi. Masalan, suv oqsa toza turadi. Ya'ni buzilmaydi. Lekin suv bir joyda turib qolsa buziladi. Sasishni boshlaydi, buziladi. Uni ta'mi ham buziladi, rangi ham buziladi. Aynan mana shunaqa insona dunyoviy hatto sohalarda ham xuddi shu. Dunyoviy sohada ham bir kasbini ustida bir odam ishlamasa, o'sha kasbini unutishni boshlaydi. Yoki bir tili, ya'ni chet tillarini o'rgangan odam o'sha tilda biroz gaplashmadingizmi? Til xususan tez esdan chiqadi. Biroz gaplashmadingizmi, esdan chiqishi boshlaydi. Kasblar ham xuddi shu. Lekin o'zini sohasida ishlagan odam shu sohasi rivojlanib ketaveradi. Kundan kunga yaxshilashadi. Aynan mana shu iymon ham xuddi shunaqa. Iymon, aqida, axloq bular ham xuddi shu. Inson o'zini ustida ishlagan sari rivojlanadi bo'ladi. Ilm. Lekin ishdan to'xtadimi? Da'vatdan to'xtadimi? Ilm olishdan to'xtadimi? Bu buzilishi boshlaydi. Ta'sirlanishi boshlaydi. Shuning uchun da'vatdan to'xtash kerak emas. Chunki butun dunyoda hozir islomiy nizom yo'q, ya'ni islomiy hayot tarzi yo'q. Faqatgina jang maydonlarida, ya'ni baynal kar va far holatda ular. Ya'ni qochish bilan quvish orasida. Bir kun musulmonlar qo'liga o'tadi mujohidlar, bir kun dushmanning qo'liga o'tadi. Sobit emas hali. Juda istisnoi ba'zi joylarda, lekin umuman olib qaraganda dunyo bo'yicha hozir islomiy xolis bir hayot nizomi o'rnatilmagan. Ya'ni hamma joyda ko'ramizki, mana shirk va kufr nizomi o'rnatilgan va bu muhitda yashash nihoyatda insonni buzishiga sabab bo'ladi, buzilishiga sabab bo'ladi musulmon. Buni misoli nimaga o'xshaydi? Bu eskalatorga o'xshaydi. Ya'ni metrolarda eskalator bo'ladi-ku, yuradigan zinalar o'zi yuradi. Eskalator pastga qarab ketyapti. Bir inson tepaga chiqish kerak. Mana shu pastga qarab ketayotgan eskalator. Tepaga chiqishi yagona yo'li yugurish kerak. Yugurib eskalatorni tezligidan ko'ra kattaroq tezlik bilan yugursa shundagina tepaga chiqish mumkin. Agar hatto yursa ham tepaga maqsadiga yetib oladi. Yursa bir joyda turadi. Lekin agar yurishdan to'xtasa orqaga qarab ketadi. Aynan hozirgi kunda kufr nizomlarini ostida ya'ni yashayotgan musulmonlar holati mana shu. Najotga erishish uchun Allohning rizosiga erishish uchun komil musulmon bo'lish uchun yugurish kerak. Oddiy harakat emas, yurish emas, yugurish kerak bu. Mana shunda biroz oldinga ketadi, biroz rivojlanish bo'ladi iymonida, axloqida. Hattoki yursa ham, ya'ni biroz darslarga kelib, nomiga ba'zi narsalar o'qib qo'yib,
nomiga bir harakatda bo'lsa, u joyida turadi. Ya'ni buzilmaydi ham, oldinga ham ketmaydi, joyida turadi. Agar shu ham bo'lmasa, harakatdan to'xtasa, faqat buzilishga qarab ketadi, pastga qarab. Aynan mana shu hozir kunning misol. Nima hozir kunda islom namuna insonlarga ehtiyoj bor. Namunaviy o'rnak musulmon bo'lgan insonlarga ehtiyoj bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam madrasasidan chiqqan sahobalar har bittasi o'rnak musulmon. Va ular nihoyatda sodda edi. Sodda hayot kechirishardi. Yeb ichishlari, kiyinishlari hamma narsasi sodda. Hattoki ko'rgan odam ularga xususiy bir hurmat ko'rsatmas edi dunyoviy jihatdan. Chunki nihoyatda hattoki yamoqli liboslar kiyishardi. Lekin butun dunyoga islomni yetkazishdi. Va butun dunyoga islomni o'rnatishdi. O'zlari ham aziz bo'lib yashadi, islomni ham aziz qilishdi ular. Chunki ular o'zlarini zohirida emas, o'zlarini botiniga, iymoniga, axloqida ishlashdi. Mana shuni ustida ishlashdi. Demak, bugungi kunda ham asl masala mana shu inson masalasi. Ya'ni komil musulmon yetishtirish. Mana shu narsa asl. Hatto bir misol keltiriladi. Islom daraxtga o'xshaydi. Ya'ni Qur'onda ham shajaratun toyyiba deb keladi. Pokiza daraxt, tavhid pokiza daraxtga misol keltiriladi. Ulamolar yana bir misol keltiradiki, islom agar daraxtga o'xshasa, mana shu daraxtning ildizi bu iymon. Bu daraxtning ildizi iymon, tavhid. Demak, shoh ibodatlar desak, uni mevasi axloq bo'lsa, barglarni siyosat mana shundan misol keltirish. Endi savol shu bo'ladiki, daraxtni bargi qurusa, suvni bargga quyish kerakmi yoki ildizga? Daraxtni bargi qurusa, suv ildizga quyiladi. Bu Alloh taoloning koinotga qo'ygan qonuni. Kavniy sunnat bu. Bargga qancha suv quyinsa, u barg ko'karmaydi. Ildizga quysangiz ko'karadi. Xuddi shunaqa hozirgi kunda islom daraxtini axloq sohasi agar nihoyatda orqada qolib ketgan bo'lsa yoki siyosiy soha krizisga uchragan bo'lsa yoki iqtisodiy musulmonlar buzilib ketayotgan bo'lsa va hokazo buni yechimi o'sha iymonda bo'ladi. Iymonga suv quyish kerak bo'ladi. Mana shu haqiqat tushunish kerak. Ya'ni agar muammoni nomiga emas, balki tagidan yechadigan bo'lsangiz iymonga suv quyish kerak. Bu aynan tabibni dorisi bilan mana bu zamonaviy dorilarga o'xshaydi. Zamonaviy dorilar nima qiladi? Insondagi hozirgi kasallikka alomatlarini yo'q qiladi. Ma'lum bir kasallik bo'lsa, insonda shuni alomatlari tashqariga chiqadigan ba'zi alomatlar bor. Zamonaviy dorilar o'sha alomatini o'zini yo'q qiladi. Masalan, bosh og'rig'i sifatida alomat zohir bo'lyaptimi? Boshini og'rig'ini o'zini yo'q qiladi, lekin bosh og'rig'ining sababi nima? Masalan, qon bosimi yo boshqa ichki boshqa kasallik bo'lsa, uni davolaydi. Aksar dorilar mana shunaqa. Alomatni o'zini yo'q qilib qo'yadi. Inson tuzaldim deb yuraveradi, lekin kasallik turadi. Yoki masalan, oshqozonni yarasa, berilayotgan dorilar o'sha yarani o'zini davolamaydi. Balki o'sha vaqtinchalikki og'riqni to'xtatib turadi va hokazo shunga o'xshaydi. Nima uchun davolovchi dorilar ishlatilmaydi? Hozir boshqa mavzuga o'tib ketdik. Sababi kapitalistik davlatda sarmoyaga insonlar ibodat qiladi. Inson, ya'ni kapitalist bo'lish uchun baxil bo'lish kerak. Dunyo sevgisiga mukkasidan ketgan bo'lish kerak. Shuning uchun farmatsevtika sohasida, ya'ni doimiy daromad kelib turish uchun, dori sotilishi uchun o'sha kasallikka to'liq tuzalib ketishi iqtisodiy zarar bo'ladi. Chunki tuzalib ketgandan keyin boshqa olmaydi u dori. Ana o'sha kasallik saqlanib turishi kerak, faqat alomatini vaqtinchalikki yo'q qiluvchi dorilar sotiladi. Hattoki yangi yo'llar bilan o'sha davolash yo'llari topilganda ham atigilab bu narsani ular sotuvga chiqarmaydi. Chunki tuzalib ketgandan keyin odam dori olmaydi. Tabibni dorisi qanaqa bo'ladi farqi? Tabiblarni dorisi uzoq vaqtda davolaydi. Mana bu zamonaviy dorilar tez davolaydi. Lekin kasallikka tagini davolamaydi, alomatini yo'q qiladi. Tabibni dorisi shuni aks. U uzoq vaqtda davolaydi, lekin kasallikka tagi bilan yo'q qiladi. Shuning uchun agar biz hozirgi kunda islom olamidagi mana bu siyosiy krizis bor.
yoki hokimiyat krizisi bor. Ya'ni musulmonlarda hokimiyati yo'qligi. Mana shu muammo. Musulmonlarning siyosiy sohada boshqaruvda yo'qligi, islomni boshqaruvda yo'qligi bular muammo hamdir. Bu muammoning yechimi kuch bilan tez siyosatni olish desak, bu ham bitta yechim va bu ham muhim bu narsa. Lekin bu tagidan davolashamiz. Tagidan davolash boyiga aytgandagi iymon, ya'ni ildizga suv quyish bilan bo'ladi va islomiy shaxslar yetishtirish bilan bo'ladi. Shuning uchun ikkalasiga ham amal qilinadi. Buni to'g'ri tushunish kerak. Ba'zilar aytadiki, birinchi o'zimizni tazkiya tarbiya qilaylik, ana undan keyin hukumatga harakat qilish kerak, undan keyin jihod qilish kerak. Mana bu noto'g'ri. Chunki jihod oyatlari tushib bo'lgan. Din komil bo'lmagan. Endi mana shu ahkomlar hammasi hozirgi kunda qilinishi kerak. Ya'ni ham musulmonlar tazkiya va tarbiya qilinishi kerak bir paytda o'zida, ham jihod qilinishi kerak, ham hukumatga ham harakat qilish kerak. Ya'ni siyosiy sohada ham faoliyat yurish kerak. Islomni siyosiy sohada g'olib qilishga harakatan bo'lish kerak. Hozirgi kundagi muammolardan bittasi ya'ni inson musulmonlarni dunyoga mukassasdan ketgan. Ya'ni kayfu safoli, huzur halovatli hayotga o'rganib qolgan, yumshoq hayotga o'rganib qolgan. Katta oylik, katta uy, yaxshi mashina, lazzatli hayot, ya'ni kayfu safoga o'rganib qolgan. Vaholanki sahobalar unaqa yashashmagan. Va islom tarixini ko'radigan bo'lsak, islom tarixidagi tajdid harakatlari islom tarixchilari aytadiki, tajdid harakatlarini hammasini zohidlik bilan bog'liq bo'lgan. Tajdid nima degani? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, Alloh taolo har 100 yilni boshida bir mujaddidni yuboradi. Insonlarga dinini yangilaydi. Ya'ni dinni tozalaydi. Bid'atlardan, xurofotlardan, botilliklardan dinni tozalab, sof musaffo islomni keltiradi. İslam mag'lub joyda islomni g'olib qiladi. Mana shu insonni yoki shunaqa jamoatlarni mujaddidlar deydi. Ulamolar, muhaddislar aytadiki, mujaddid bir kishi ham bo'lishi mumkin, jamoat ham bo'lishi mumkin. Mana shu harakatda tajdid harakati deydilar. Tajdid harakatlarida ulamolar aytishganki, mana shu tarixchilar islomga katta xizmat ko'rsatgan butun mujaddidlar hammasini o'rganib chiqilganda, hammasi zohid bo'lgan. Ya'ni dunyoga qalbi aloqasi bo'lmagan. Qalbi dunyoga bog'lanmagan. Nima yeyapman, nima ichyapman, nima kiyyapman, bu bilan umuman aloqasi bo'lmagan. Qiziqmagan. Faqat tirik qoladigan miqdorda bo'lsa bo'ldi. Uni butun g'ami, dardi mana shu islom bo'lgan. Allohning dinini insonlarga yetkazish, yer yuziga yoyish, yer yuziga g'olib qilish. Mana shu dard bilan yashagan ular ertaga kech. Ular g'ami nima kiyaman, nima yeyman, ertaga nima bo'ladi? Bu dunyoviy narsalar ular parvo qilmagan bu narsa. Mana shu narsa zohidlik bu. Qo'lidan balkim katta pullar o'tgandir, lekin hammasini Alloh yo'lida sarflagan. Va qalbida shu narsaga muhabbat bo'lmagan. O'sha kuni kelgan narsani o'sha kun tarqatib oladi. Abul Hasan Nadaviyni bir kitobi bor, Rijalul Fikri va Da'va. Fikr va da'vat rijollari deb. Mana shu kitobida mujaddidlarning hayotini zikr qiladi. Avvalo xulafoi roshidinlarni zikr qiladi. Chunki bular ham o'zining davrida juda ham katta xizmat qilishdi. Undan keyin Umar ibn Abdulaziz. Undan keyin mujtahidlarni zikr qiladi. Mujtahidlari ham chunki fiqh faniga juda ham katta hissa qo'shdi. Ya'ni hozirgi kunda dunyoda biz agar hammamiz masalan amal qilyapmiz, o'sha mujtahidlar ijtihod qilgan ahkomlar, chiqarib bergan ahkomlardan foydalanamiz. Shulardan foydalanyapmiz. O'sha qiyomatgacha ularga ajr yetadi. Islomiy ilmlarga shular katta asos hisoblanadi. Va undan keyin kelgan mujaddidlarni sanashgan va shularning orasida Ibn Taymiya bor. O'zining davrida bid'atga qarshi hatto kurashganlar. Ibn Taymiya va shogirdi Ibn Qoyyim Jauziyya, Imom G'azzoliy masalan o'zining davrida u ham mujaddid. Falsafa faylasuflarga qattiq raddiyalar berdi. O'sha davrda falsafa rivojlanib ketayotganda falsafani sindirgan. Ilmiy asosda sindirgan. Islomiy ilmlari ihyo qilgan. Va bundan boshqa juda ham ko'p kishilarni zikr qiladi. Yaqin 200 yilgacha ko'p mujaddidlarni zikr.
Ve şunaka hulasalar çıkarken ki bütün menşuların hayatını dinge katta hizmet görsetken adamların hayatını örgen çıkılsa şunlar hepsi zahid adamlar bu. Şunun için eğer İslam'a biz hissemiz, koşuluşunu haklasak yani şu zuhdu lazım tutuşumuz gibi. Zahidlik yani dünyanın terk kılıçdır. Dünya muhabbetin terk kılıç. Artıkça nerseleri bulması gibi. Artıkça faydası bulmayan nerseleri İnsan şunlardan vazgeçiş, Allah'ın yolu da şunları bir var. Malge, dünyage, mensepge, muhabbet koymazlık. Yani şunlar zahid. Ve aynen davet ve cihad üçünden insan zahid buluştu. Çünkü davet yolu da, cihad yolu da şunlar köp kıyınçilikler gelir ki ve şunlar köp mahrumlikler gelir. Yani insan mahrum olur. Köp nerseden mahrum olur. Davet ve cihad yolu nihayette kıyın. İnsan köp nerselerden vazgeçişe mecbur olur. Mana shunda zohidlik kerak bo'ldi. Shuning uchun ulamolar Abdulloh Azam jihodni asoslaridan bittasi zohidlik. Haqiqiy ma'noda zohid bo'lmagan odam mujohid bo'la olmaydi. Chunki jihodga chiqish uchun inson dunyo sevgisi qalbida bo'lmasligi kerak. Mol-mulk sevgisi bo'lmasligi kerak. Lekin ba'zan shayton insonni vasvasa qilib mana shu narsani qalbida paydo qilishi mumkin. Ya'ni g'animat sevgisi, mansab sevgisi. Chunki bu narsa jihodda ham bo'ladi. Ya'ni ma'lum bir mansablarga erishish bo'ladi. Mol-u dunyo kelib qolishi mumkin. Mana shunday paytda shayton insonni vasvasa qilishga harakat qiladi. Mana shu sinovlardan o'tish uchun inson zohid bo'lishi kerak. Uning maqsadi hamisha shu oxirat bo'lishi kerak. Mana shu zuhd haqidagi yozilgan kitoblar bor, tazkiya kitoblari. Shularda zuhd haqida o'qish kerak, mutolaa qilish kerak. Va bundan tashqari sahobalar hayotini va salaf solihlari hayotini ko'p o'qishdi. Chunki ularni hammasi zohid insonlar edi. Shularni hayotini inson o'qiganda ko'zini oldiga keltirganida qalbida ham mana shu narsaga muhabbat paydo bo'ladi. U ham o'sha sifat bilan sifatlangiz kelin. Shu narsa insonga ta'sir qiladi. O'zi ham o'qib birovlarga shu narsani da'vat qilish kerak. Da'vat asnosida qalbida yana chuqurroq joylashaveradi shu narsa. Qancha ko'p odamga da'vat qilsa, qalbida shuncha mustahkamlashadi bosh. O'zi da'vat qilayotgan narsa. Alloh taolo foydaliligini bersin. Subhanakallohumma va bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astag'firuka va atubu ilayk.